Ha, doğru topdingiz, aziz teletomoshabin. Biz yana o'sha Fanat aka xonadonidamiz. Nima qilib bu, a? Nima qilib? Tushingga qara. Sochni qaranglar. Kim shunaqa soch qo'yadi, a, o'g'lim? Ha, Shohruxxon-da? Kim? Aktyori, kino yulduzi Shohruxxon bor-ku? Voy, sen o Hindistonni qo'y, u chetellarni qo'y. Sen o'zimizni milliy mumtoz qo'shiqlarimizni o'rgan, zo'r qo'shiqchilarimizni qo'shiqlarini bil oldin. Bilaman? Nima? Bilasan? Ha? Hop, oz tekshirib ko'ramiz-da. Qar. Mana eshit. Kim shu? Topchi, mana besh ketaman. Qara, qaralarni ko'rsatib beraman, qara. Nodirjon, Shoirajon. Kim shu? Yaxshi, o'yla, qara. Harakatlarimga qara. Qara, aytishlar, qara. Tepish kerak. Tepish kerak. Jarimaga qo'yib tepish kerak. Nima qilyapti? Endi, Tarat aka, yoshda. Qanaqa yosh, e? Shu yoshni shu hofizni bilmasa ya? Shunda hofizi ya? Yoshligi qoptimi? Mana shu kim shu desam bilasan, mana ko'p eshitgansan, to'g'rimi? Ha, endi. Mana eshit. Mana eshit, yaxshilab eshit. Qara, hozir avjini ko'rsatib beraman. Qara. Hopizni tanirada inson bormi? Hamma yaxshi ko'radi. Yaqinda qarindoshimiz to'yda keldi. Shodiyon aka. Ha. Men odam sig'may ketdi. Ko'rdingmi? Muxlisi ko'pmi uni? Ay, kim? Ozodbekda Nazarbek. Kim? Ozodbek. Salom bo'pti ekansan-u, ha? Qo'ylaringni ikkalaga qo'yinga yaramas ekansanlar. Shunda hopizni bilmadilaringa, ha? Abu Muhammad Karim Soyipku. Hopiz, Karim aka. Bo'ldi, esimga tushdi Tarat aka. Haligi. Voy Alamjon, jon, alam deb kostyumini otgan hopiz. O'sha. Oq buyralarni shunaqa aytgan. Oq buyrani suvi tezroq oqib ketsin. Yavrim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin. Voy, ikkalangan bo'yinga yaramas ekansanlar. Ikkalangni ham maydondan chetlatish kerak, xullas kerak. Tushundilaringmi? Qani, tortlaring bu yerdan. Tarat aka, bo'ldi endi. Bola tarbiyasini yig'ishtiring endi, tirichlik qilaylik. Sizda yo'qmi? Ha, bugun 60 yoshli onaxonni yubiley to'ylarini o'tkazishimiz kerak. Ko'p! Bugunmi? Ha, butun guruhimiz tashqarida mashinada sizni kutib o'tiribdi, ketdik. Ketdik bo'lsa. Mana to'xta. Kombaynni olish kerak bitta. Kombaynni nima qilasiz? Ha, o'rtadagi hosilga kim qaraydi? Kimdir bunday xushvor bo'lib yig'ishtirib turish kerak-ku patlarni. Shunday demaysizmi? Tarat aka. Pulni begona qilib nima qilasiz aka? O'shanga beradigan qismni menga bering.
özüm bitta koymay terib olaman. Kam bayram damini oladi. Chiroyli. Ha. Yaxshi bo'lsa, tark etdik o'zi. Yuring, ket, ket. Hadi. Ola xonasi o'zaman. Onaydan bosh toblama, oshmasin dardi. Sharaf toji erur oyog'in gardi. Ko'p bizga onadek mehribon, sinaga qalqon, bosh uzra soyabon. Assalomu alaykum onajon. Muborak 60 yoshingiz qutlug' bo'lsin. Onajon, yuzlarga kirib yuring deymiz. Bugun mana shuncha mehmonlar, farzandlaringiz sizning xizmatingizda. Mana shu mehmonlarimizga, barcha do'stlaringizga, farzandlaringizga o'zingizning samimiy tilaklaringizni bildirsangiz. Avvalambor, assalomu alaykum, xush kelibsizlar deyman. Qadamlaringiz hasanotli, barakotli bo'lsin. Ilohim, meni yoshimga yetib, o'rnimga keltiringlar. Sizlar ham sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Onajon, salomat bo'ling. Yana bir bor tabriklaymiz. 100 yoshga kirib yuring deb qolamiz. Va bugun sizning yubiley to'yingizda san'atkorlarimiz, ya'ni real guruhi. Va ajoyib xushovoz xonanda Tarat aka, Farat aka. Onajon, shu kunlardan esdalik bo'lib qolsin. Sizni davraga taklif qilamiz va siz uchun bu tas qo'shiqlarimizdan bo'ladi. Marhamat. Omochlik qilishga ham yaramas ekansan-ku. Shuncha pulni chiqarib yubording-a? Aka, o'zingiz ko'rdingiz-ku, iloji bo'lmadi. Mana bular ham guvoh. Hech bo'lmasa, davrakashlik qilganimga qism bermaysizmi? Onangdan bosh toblama. Oshmasin dardi, sharaf toji erur oyog'in gardi. Borib, o'sha 60 yoshli yubiley onaxoningdan ol qismingni. Yeah!